Samarqandliklar diqqatiga! Sizlarni 20-may sanasida bo'lib o'tadigan gala konsertimizga taklif etamiz. Manzil: Toyloq tumanidagi mahobat ko'rkam Kamronbek restoranida 17:00 da bo'lib o'tadigan gala konsert. Konsert mehmonlari: Bahrom Nazarov, Sen meni unutding. Nahotki, nahotki, nahotki sevgimni unutding? Ulug'bek Otajonov, Har bir siz rohati jon nozini ko'ring, ibi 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 nozini ko'ring, ibi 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 ibi. Amir Band guruhi, Ro'paramda o'tirar qoshlari barno yigit. Va Kamina Otabek Haydarov. Ko'ngli pokim, yo'qdir zarra g'uboringiz. Bahorlardan, bahorlardan a'losiz, onajonim. Homiylar: Tabriklaymiz shou bilan hamkorlikda. Konsertda kutilmagan shoular, qimmatbaho sovg'alar hamda Umra safariga yo'llanmani yutib olishingiz mumkin. Konsertimizda shohona dasturxon sizlarni kutmoqda.